Assalomu alaykum, do'stlar, jentlmenlar. Urganch shahardamiz. Aniqrog'i, Shelkometal. Svetofor, chap tomonda Dehqon supermarket. Ikkinchi svetofordan o'ng aylansangiz, Urdu. Nomimiz esa, do'stlar, Urganch Райцентр, kiyim kechak bozor. Do'stlar, 400 kvadrat metrlik noturar bino bor ekan. Shuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Место расположения бомба, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Mana shu ko'chadan chapga buramiz. 50 metr yurimiz. Ko'p emas, o'rtoqlar. Расположение ko'rdingiz, o'rtoqlar. Foydalanib qolinglar. Ajoyib место, точка, do'stlar. Like ushardan chiqmasin. Ketdik. Baxmal Groupni yonboshidan boramiz ekan, do'stlar. Do'stlar, yo'ldan taxminan bir 50 metr yursak, ko'p emas. O'ng tomonda joylashgan 2 qavatli noturar bino. Do'stlar, faqat ijara beriladi. Arzon narxda. Narxini video oxirida aytib o'tamiz. 400 kvadrat metr, o'rtoqlar. Yangi paket, remontdan chiqqan. Bismillahirrohmanirrohim. Yana, do'stlar, ichana kirdik. Kirganimizdan bizada прихожка место miz. Ko'rib tursan, прихожка qo'yib bersangiz ham bo'ladi. Ресепшн aytib bersangiz ham bo'ladi. O'zingizga bog'liq. Temiz kafel bostirilgan, do'stlar. Usti plastik. Отопление si o'tgan, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Kattaligini aytib olmayman, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Rozetka, avtomat включатель qo'yilgan, do'stlar, chap tomonda. High-tech lyustralar qo'yilgan, do'stlar. Ko'rdingizmi? Размер ni e'tibor beringlar, do'stlar. Полный to'y ham o'tkazsa bo'ladi bu yerda. Так, birinchi qavatda, o'rtoqlar, bizada do'rimizda кухня bo'ladi. Temiz kafel, gaz plita, умывальник, котел sistemasi joylashgan, do'stlar. Akvaplastik, baxta qarab turibdi. Gazi gap turibdi. Ikkita hojatxonasi bor ekan, do'stlar. Ko'rib tursa, умывальник, unitazlar qo'yilgan. Ikkinchisini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda ham unitazlar qo'yilib turibdi. Форточка lari bor. Bu koridorimiz, do'stlar, bog' tomon olib boradi. Endi, do'stlar, bog'dan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ozgina bir taxlab berish kerak. Demak, do'stlar, birinchi qavatda bizada oshxona zona, ikkita hojatxonasi и katta bir hol zal. Ko'rib tursan, ajoyib. Ikkinchi qavatda diktaramiz, o'rtoqlar. Chang'i bilan turibdi, hali yaqinda remontdan chiqdi, do'stlar. Mana, do'stlar, ikkinchi qavatdan chiqdik. Chap tomonda bizada ikkinchi etajni гостиный холл kichkinasi, mini desak ham bo'ladigan, do'stlar. Pol taxta, fon berilgan, включатель, rozetkalar bor ekan. Ikkita ayna orqa tomonga qarab turibdi. Bog' tomoni. Chiqaverishda o'ng tomonda bizada koridor, 3 ta xonasi bor ekan. O'ng tomondagi xonani ko'rib chiqamiz. Размер iga kelsak, 4 ta 4,5 ning bor. Отопление o'tgan, akvaplastiklar qo'yilgan, fon berib turibdi, do'stlar. Lakon turibdi, краска lanib. Zamonaviy high-tech eshiklar qo'yilgan, do'stlar. Расход etib o'tirmaysiz. Qarama qarshida chap tomonda ikkinchi xonamiz. Размер lar bir. Yana, do'stlar, yo'l tomonga qarab turibdi. Qayerga чугун batareyalardan qo'yilgan, do'stlar. Bilasizlar. Sifatli чугун batareyalardan. Davom qildiramiz. To'g'rimizda yana bitta bir xonamiz bor ekan. Vaydod. Konferens zal. Majlis o'tiraversa полностью. To'y po'ylar ham so'sa bo'ladi, o'rtoqlar. 10dan ziyod o'xshaydi. Eni 5-6 metr bor. Bu yerda ham, do'stlar, ko'rib turganingizdek fon berilgan, ikkita ayna yo'l tomonga qarab turibdi. Отопление ham bor ekan, do'stlar. Eho e'tibor beringlar, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi, do'stlar, uchta xonasini ko'rdik. Oxirgi помещение miz o'ng tomonda joylashgan. Размер ga keladigan bo'lsak, 5 3,5 ning bor. Bundan tashqari konditsioner ham qo'yib berganlar, o'rtoqlar. Bemalol ishlataverasizlar. Ikkita oynasi yo'l tomonga qarab turibdi. Demak, do'stlar, ikkinchi qavatda 4 ta помещение и гостиный холл. 400 kvadrat metrlik ikki qavatli bino ijara beriladi, o'rtoqlar. Narxini keladigan bo'lsak, 7 million 200, o'rtoqlar. Boshqalarda 10 million aytib turibdi. Bu yerda esa 7 million 200. Ekranda mulk egasini nomerini yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarasan. Undan arzon topib bilmaysan, o'rtoqlar. Shoshilib qolinglar. 7 million 200 договор lashib faoliyatni yuritaverasan yoki biznesni. Ofis, klinika, stomatologiya, o'quv центр yoki boshqa biznesni yuritsangiz ham bo'ladi bu yerda, o'rtoqlar. Ekrandagi telefonga murojaat qilaverasizlar. 7 million 200 gap qo'shish mumkin emas, o'rtoqlar. Boshqalarda 8, 10, 11, 12, 15, bu yerda esa 7 million 200. Sal ozgina kelishuv bor deydi. Ishqilib, ekrandagi telefonga murojaat qilib, kelishib, savdolashib, faoliyatni, biznesni yuritaverasizlar, o'rtoqlar. Keyingi efirlarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока.